здравствуйте первый урок qizil билан, унли harflar ko'k билан, ундош harflar yozilgan запоминаем эслаб qolamiz гласные буквы унли harflar согласные буквы ундош harflar характеристика согласных букв и звуков Непарные парные звонкие demak juftsiz jarangli л м н р е е всегда мягкий е харфы дом мюшок парны по глухости звонкости звонкие жарангли б в г д ж ж всегда твердый демек ж дом қаттық мәсәлән жизнь ждан кейін ү ешіледі лекин и и харфы ж ны юмшок қыла алмайды чунки бұл дойым қаттық з глухие п

mana pasti всегда твердый doim qattiq всегда мягкий всегда мягкий deb yozilgan мягкий yumshoq твердый qattiq eslab qolinglar твердое согласные Б, В, Г, Д, Ж, З, К, Л, М, Н, П, Р, С, Т, Ф, Х, Ц, Ш. мягкие согласные Худушлар. shular Улар ular qachon yumshoq bo'ladi qachon qattiq Агар улардан ulardan keyin keladigan

ya yo yu ye tursa, masalan, bit". Biz, bit Bit". Ki, i harflari tursa yumshoq eshitiladi masalan пить biz pit demaymiz пить p dan keyin i kelyapti i harfi p harfini yumshoq qilyapti пить t dan keyin yumshoq belgisi kelyapti o'shaning uchun t harfi yumshoq bo'ladi pit emas пить вот shunaqa demak qachon yumshoq bo'ladi agar mana shu ya yo yu ye i harflari kelsa keyin yumshoq belgisi kelsa keyin всегда мягкий doim yumshoq bu y ch sh dumli qachon qattiq вот конец сло другая согласная oxirida oh, boshqa bir undosh harf bo'lsa masalan гриб ikkita p всегда doim qattiq j s sh

bu grammatika keyin oro olo ere masalan karova deb eshitiladi lekin korova deb yoziladi keyin ch k ch n n ch n sh sh n buyerda доcчка ch çi yumshoqku o'shaning uchun yumshoq belgisi borde eshitiladi lekin yumshoq belgisi yo'q chunki ch harfini o'zi yumshoq ну вот первый урок закончен Ну, ikkinchi darsga ham o'tishim mumkin hozir bunda ko'ra отдельно qilaman hozir buni o'chiramanda ikkinchi darsni boshqa videoda tushuntiraman